73 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasidagi sportchilar jang olib boshlayapti. Bu Sunnatullo Bahodirov, Milliy gvardiya va Murodil Saidoripov, Favqulodda vaziyatlar vazirligi vakillari. Hali vaqt yetarli darajada. Chap qo'l yon taraflama zarba o'tgandek hisobga olishmayapti hakamlar. Mana bunday takedown. Oh, bezakka aylanadigan holatlar. Chiroyli ravishda amalga oshirdi va ushlash holatini yuzaga keltirmoqda.